Hozirgi kunda shaharda elektrokarlar juda ham ko'payib ketdi, talab kuchli bo'lib qoldi. To'g'ri, buni komforti zo'r, salon qismi, monitorlari, komforti o'ziga yarasha, lekin buni ko'pchilik ходовой qismidan nolib olib kelyapti, chunki ходовой lari yomon ham daqir-duqur bo'lyapti. Biz hozir xuddi shunaqa elektrokarni ходовой qismiga olib qo'yganmiz. Aeolus Dolphin E70, короче, mana shu mashinani ходовой qismiga olib qo'yganmiz. Ko'rayotganinglardek, ходовой qismini полный chochib, mana qo'yib qo'yganmiz. Buni переделка li ishlar bilan yumshoq qilamiz. Buni asosan nimalarni переделка qilish kerak? Qaranglar, рулевой kolonkasi электронный bo'lgani hisobiga pastki qismi mexanizm. Рулевой kolonkani remont qilish shart, chunki chuqurga tushganda рулевой kolonka daqillab yomon ham ovoz beradi. Shu bilan birgalikda сайлентблокlarni ham переделка qilib yuborish kerak, chunki o'zini сайлентблоклari juda ham слабый hisoblanadi. Eng asosiysi amortizator qismi. Mana ko'rayotganinglardek, amortizatorni переделка li, перекачка li qilamiz. Amortizatorlar umuman bizani yo'llarga mos emas. Biz buni переделка, перекачка qilib, mashinani yumshoq yuradigan qilib beramiz. Tan olish kerak, o'zi elektromobillarni xili вообще ko'payib ketdi. Bu videoni elektromobil olib, otini bilmayotgan akalarga jo'natib qo'yamiz. Ходовой qismiga olib kelishsa, переделка li ishlar bilan yumshoq qilib beramiz.